Onangni ham darmay shogird qayerda yuribdi ekan? Shogird loyda apka. Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bugun men Toshkentga yo'lga chiqyapman. Videoni maksimal tarqatib qo'llab-quvvatlaymiz, o'rtoqlar. O, negativ o. Yozma. Ha, shogird, nimani tarqatish kerak? Nima videoni? Mon tarqatib beraymi? Mon uni tarqatgin, loyda qilgin, uyda egasi kelsa, hammamizni qishloqqa tarqatib yuboradi, shogird. Onangni emgira. Usta degan ha deb hech olmaydi tilini chiqarib. Bir uraman, rani aytolmay qilib qo'yaman. O'sha o'lchaylik mayada. Hop. Ketdik, qani? Maryam, Mari. Nima kelyapsan, shogird? Onam aytgan ustani orqasidan yursang kam bo'lmaysan deb. Men tualetga ketyapman, ketdik, ketdik. Shogird, jon shogird. Ya men seni oxirgi ustozing bo'laman. Ha. Ya sen meni oxirgi shogirdim bo'lasan. Zo'r-ku. Ey, ishni qilaylik. Небо над землей, Карибы как уровень, как либо семьей. Shogird. Shogird. Shogird, u shogird. Qani? Hayat şaşırtır hep zaten. Nima qilyapsan, shogird? Trend olyapman. Trendingga sen uni aber tezroq ishni qilaylik, ya. Nimani so'rayapti endi bu? Qani, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Bo'l, bo'l, bo'l. Simsiz? Ey, yaxshimisiz? Rahmat. Hozir kibr bo'lib qolmasin, tushib olaylik. Hop, assalomu alaykum. Hech ko'rinmaysizlar, ey. Hechmisiz? Chatinas. A, bitdan beri so'rashyapsan, shogird. 1 metrda shuvoq qilaylik, хотя бы. U qo'lingiz cho'zyapti ko'zingiz. Qo'lni so'zsa, so'rama, ishni qilaylik. Ishni qilaylik. Aka, kelishsak kelaverasiz. Sement bor. Kim bular, shogird? Sement sotdim. Qaysi sement sotasan? Manoni. Jinnimisan, nima birovning narsasini sotasan? Yo'qotish kerak dedingiz-ku. Ishlatib yo'qotish kerak buni, sotib yo'qotami? Bo'lmasa chachib yo'qot. E, ha, shunday demasmi? Nechta qoldi bu yerda? Nechta dedingiz? Bu yerda 50 ta bor edi. Ha. Ana yerda 3 ta bor edi, отход. Ha. 50 ga 3 qo'sh. Nechta bo'ldi aka, ha? 180 tada, ey. Hayat.